Jar stadionidan reportajimizni boshlaymiz. Futbolchilar maydonga boshlab tushmoqda. Avvalida bir-birlariga omad tilab qo'yishmoqda. Hakamlar guruhi Naim Qosimov bosh hakam, Aleksandr Budon va to'p tanlandi. Uchrashuv hushtak chalindi. Olimpik vakillari to'pni o'yinga kiritishmoqda. Birinchi daqiqa kuzatib olamiz. Jadvalda 5-chi o'rinda borayotgan Navbahor. Jamshid Boltaboyevda yaxshi imkoniyat yuzaga keldi. Agar raqibni aldab o'ta olganida, yana unga to'p yetib bormoqda. Yaxshi imkoniyat Navbahorda zarba! Toma! Boltaboyevdan pas. Yaptı çap kanotta. Nu yok, merkez orkali oynaşmakta. Mehmonlar. Farruh Sayfiyev kirib bordi, pas, zarba! Shukron yo'l tashqarisiga chiqarib yubordi. Zo'r seyf. Shukron jamoasini muqarrar goldan qutqarib qoldi. Tasvir. Lekin aniq ham bo'lishi kerak. Shunga yarasha. Toma. Tabatadzer himoyachini ortda qoldirdi, kirdi, zarba yo'lladi. Bosh bilan zarba. Jamshid Boltaboyev uchrashuvda hisobni ochmoqda. Boltaboyev yakunni qo'ydi, lekin Toma Tabatadze mana shu golni pishirib berdi. Tayyorlab berdi. Yakun Boltaboyevdan 0-1. Ko'ramiz. Darvozabondan to'p qaytdi. Tabatadze zo'r aldab o'tdi Anvarovni. Zarba yo'llayapti. Darvozabonga to'p tegib yo'nalishini o'zgartirdi. Aynan qulay kelyapti Jamshid Boltaboyevga. A'lo Xo'jayevdan yuqoridan to'pni yetkazib berish. O'yin qanotdan yordam yetib kelmoqda Muydinov. Yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin zarba. Endi qutqarish mas'uliyati Eldorbek Suyunovda. Yaqin burchakni yopdi. Eldorbek Suyunov. Burchak zarbasi O'ktamov to'pni yetkazib beradi Olimpikda. 24-chi daqiqa. Yuqoridan to'p yetkazilmoqda. Yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin, bosh bilan zarba. Yana bir zarba yo'lladi. So'nggi bo'lib to'pga tekkan o'yinchi Muxtorov, ha. Aynan u. Olimpikda qarshi hujum uchun imkoniyatlar bor. Navbahorda himoyada ochiq hududlar qolib ketgan. Bosim kerak. Zarba kerak. Yiqilayapti Olimpik o'yinchisi va darvozabon qo'pollik ishlatmoqda. Yo'q joyda ko'rib chiqadi hakamlar. Muxtorov. Tanasi bilan tashlanib. Eldorbek Suyunov hozir mana shu kadr baribir bosib qolyapti Muxtorovning oyog'ini. Hakamlar qanday hakam ruxsat berdi. Zarba yo'llandi va hisob tenglashmoqda. 1-1. Olimpik o'yinga qaytayapti. Sovg'a qildi. Hozir takroran aynan himoyachi va darvozabonning xatosi va keyin ijro amal taqdim etilsa zo'r bo'ladi. Mana e'tibor qarating. Aldada qaysidir ma'noda oxirgacha kutib darvozabon tashlangach keyin burchakka tepayapti. Bu zarbani olish qiyin. Jarima maydoni ichida zarbalar yo'llashga bo'lgan intilishni ko'ryapmiz mehmonlarda. Lekin bo'lyapti imkoniyatlar. Aslida hozir yana bir imkoniyat.
Zarba! Shukron Yo'ldoshovdan navbatdagisi. Noaniq. Mana e'tibor qarating. 16 metrdan yo'llangan zarba. Baribir Navbahorda qolmoqda. Shu pallada bosh hakam Naim Qosimov birinchi bo'limni yakunlab berayapti. Tanaffus. Mosta maydonga tushmoqda. Muhsin bozor darvozasini qo'riqlaydi. Olimpikning libosi oq, Navbahorning libosi ko'k. İkinci bo'lim boshlandi. Navbahor boshlab bermoqda. Davom etamiz, barchasi joyida. Farrux Sayfiyev. Amrobekov, Boltaboyev, Iskandarov. Yana Navbahor ko'pchilik bo'lib oldinga o'tmoqda. Said Azamat Mirsaidov to'pni qabul qildi. Yana yuqoridami? Yana yuqoridan. Imkoniyat bor. Zarba va gol! Jamshid Boltaboyev bugun gol uraman. Dubl qayd etaman va har ikkalasini bosh bilan kiritaman deb chiqqan shekilli. Ikkinchi gol va yana bosh bilan Boltaboyev raqib darvozasini ishg'ol etayapti. Davomli hujum. Bo'yi o qadar baland bo'lmagan o'yinchidan bosh bilan ikkita gol, Haq Nazaridan assist. Tom aynan Jamshid Boltaboyevning boshiga to'p kelyapti. Jamshid ham yakunni qo'ymoqda. Navrokich. Nikabadze. Zarba yolladı ve darvozabon Shukron Yo'ldoshov. Topni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Shukrondan navbatdagi seyf. Agar o'yin durang bilan tugaganida Shukron Yo'ldoshov o'yin qahramonlaridan biriga aylanardi. Hozir kerak. Agar hisobni kengashtirishga harakat qilsa. Naim Qosimov uchrashuvni yakunlab berdi. 1-2. Jamshid Boltaboyev ikki marta u raqib darvozasiga to'p kiritdi. Do'stlar, shu nuqtada sekin-asta reportajimizga yakun yasaymiz. Kamina Zohriddin Qilichev kuzatib bordim. Hozir